Hop, televizor dinleme yangilik ekan. Bugungi dasturimiz o'yinlar siri. Nimaga o'yin yaratuvchilari portlatgich modani har bitta shooterga qo'shishadi? Qanday qilib Gollywood kinolari o'yinlar bilan birgalikda yengilmas pulemyotni yaratishgan? Kalash avtomatining asosiy siri. Stop. Qani salomlashish, boshlanish qani? Yo, to'xta. Davay boshqatdan. Salom. Nimaga menga chalg'iyapsan? Topshiriqni qil. Uni ko'ryapsanmi? Aha. Yo'q qil. Qarochi, Will Smithning men afsonaman degan kinosini ko'rgim keldi. Kinoni qanaqa tugashini oldindan bilardim. Zombi oynaga uriladi, keyin baqiradi. Keyin esa negir qizni oladi. Smith esa oppoq qizni yaxshi ko'rib qoladi. Lyubosh, suki! Lyubosh! Lekin oxirida Will Smith granatani oladi va hamma zombilarni portlatib tashlaydi. Shu paytda mening miyam nima? Kimdir bu haqiqat deydi. Kimdir bu yolg'on deydi. A biz ot. Buni tekshira. Nima? Bo'ldimi? Hech narsa bo'lmadi-yu. Ha, mayli, har doimgidek boshlaymiz. Qani unda biz boshladik onangni. Birinchisi, agarda granatani mashina tagiga tashlasa, mashina bir zumda portlaydi. Jin ursin, bu tabiiy hol, chunki har bitta kinoda shunaqa. Jin ursin. Bu nimasi? Arzimagan narsa. GTA 5 Call of Duty Cyberpunk 2077 va hattoki GTA San Andreas o'yinlarida buni sinab ko'ramiz. Oh my, nostalgia. Ko'rib turganingizdek, hamma o'yinlarda shunaqa. Keling, oldindan bitta narsani hal qilib olaylik. Granatani portlashi juda katta olov paydo qiladi. Asosan o'yin va kinolarda shunaqa. Граната! А как насчет этого? Ах, а йотеса! Tan olinglar, unchalik dahshatli emas. Qanchalik hayratlanarli bo'lmasin, haqiqatga eng yaqini bu PUBG. Граната! Umuman olganda portlash bor, lekin shu xolos. Bu uslarni umuman qo'rqitmaydi. Eng xavfli narsasi shu juda ham tez mayda parchalari. Bu hayotingizni tugatishi mumkin. A granatani esa o'yinchoq ayiqda sinab ko'ramiz. Uzoqo. Ana endi 15 sekundimiz bor. Qani bo'l, uni ot. Qo'rqma, mo'ljalga olingan bo'la qol. Yaxshi tushdi, juda ham zo'r, lekin qo'rqayapman. Buni qaraylar, maydalanib ketgan, kutganimdan ham yomon bo'ldi. Sana aytishing bo'yicha bu mayda narsalar odamni parchalab tashlaydi, to'g'rimi? Ha, juda ham tez. Bu mayda narsalar portlashida 6000 metr sekundi yoki undan balandroq tezlikda uchadi. Mana o'sha mayda narsa. Bu sanga 6000 metr sekundi tezligida uchadi. Bunaqa tezlikda uchsa, odamni maydalab tashlaydi. Kichkina bo'lishiga qaramasdan juda ham xavfli. Jinni bo'lib qolish mumkin. Ikkinchidan, kimdir bilmagan bo'lsa, mashina asosan metaldan tayyorlanadi. A, benzobak esa shu yerda joylashgan. Xullas, mashina portlash kerak, yoki yo'qmi? Hattoki granatani aniq benzobakni tagiga tashlasangiz ham foydasi yo'q. Mashina portlamaydi. Chunki u eng kamida 10 santimetrlik metaldan tayyorlanadi. Afsonaviy Kalashning o'qi ham bunga kuch yetmaydi. Spot. Granata orqali mashina portlashi shunchaki o'ylab topilgan. Bu yolg'on. Ikkinchi
İkincisi, hamma akka 47 deydi, lekin onu hiç kim ko'rmagan. Agar to'g'risini aytsam, bunu bilib o'zim ham hayron qoldim. Deyarli hamma kalash yoki akka 47 deb aytadi. Masalan, kinolar Sovet ittifoqining ulkan harbiy qurol-yarog' zaxirasi orasida Kalashnikov avtomatidan ko'ra xaridorgir va foyda keltiradigan mahsulot yo'q edi. 1947-yilgi model. Uni akka 47 yoki shunchaki Kalashnikov deyishadi. O'yinlar ham shunaqa deb nomlangan. Kelinglar o'yin o'ynaymiz. Men sizlarga akka 47 deyman, aslar o'ylarga kelgan narsani boshingizlarda chizasizlar. Xo'p, men folochaman. Sizlar mashi avtomatni o'yladinglar-a? Yoki bu, yoki bu mi? Lekin bularni hech qaysi AK 47 emas. AK 47 aslida ham mavjud, lekin ko'rinishi shunaqa. Ta'noliklar farqi bor. Kalash, ya'ni AKM rasman 1949-yili SSSR armiyasiga kirib kelgan. A ko'pchilik esa uni 1947-yil chiqdi deydi. Hattoki urushga borib kelganlar, biz bu avtomat bilan Berlinga kirib kelganmiz deydi. Odamlar esa bunga ishongan. Lekin u paytda bu qurol bo'lmagan. Buni hattoki shu qurolni yaratgan odam ham aytdi. Mikhail Kalashnikov. Urushga borib kelganlarni ko'rib qolsam, ular menga biz bu avtomat bilan fashistlarni o'ldirganmiz deydi. Eng qizig'i u paytda bu bo'lmagan. AK-74 dan boshqa AKS, AKM, AK-74M, AKS-74U, AK-105 va yana ko'p turlari bor. Ko'rib turganingizdek, bu haqiqat bo'lib chiqdi. Shuning uchun bu to'g'ri. 3-chisi, 1 kilogramlik C4 bombasi shunchalik kuchliki, hattoki 10 santimetrlik devolni buza oladi. Bu gap PUBG'da keyin chiqqan Karakin kartasida devolni C4 bombasi orqali buzish. Kimdir tushunmagan bo'lsa, hozir tushuntiraman. Xo'p, hozir bizda 350 grammlik C4 bombasi bor, orqasida yopishqoq narsa bor. U juda egiluvchan, uni bemalol qayirsanglar bo'ladi. Hozir ichini ko'rsataman. Ko'rinishi shunaqa, Gollivud kinolarida uni kulrang yoki pushti qilib ko'rsatishadi, lekin hayotda esa oppoq. U xuddi pastelinga o'xshaydi, u bilan bemalol o'ynasanglar bo'ladi, hattoki o'q otsanglar ham portlamaydi. Portlash uchun juda yuqori harorat kerak. Kelinglar endi buni o'yinlarda sinab ko'ramiz. Battlefield 4 va PUBG'da. Kimdir 10 santimetrlik devolni tasavvur qilolmayotgan bo'lsa, hozir ko'rsataman. Xo'p, mana menda lineyka, mana komnatam 10 santimetr. 1 kilogramlik C4 buni buza oladimi yoki yo'q? Hozir buni aniqlaymiz. Mana 2 kilogramlik C4 avtobusni nima qiladi? Mana 50 kilogramlik C4 nima qila oladi? Mana 600 kilogramlik C4 nima qiladi? Ha, tushunganingizdek, bu juda kuchli narsa. Qiziqarli fakt. C4 bombasi 2-chi jahon urushida ham bo'lgan. Oddiy askarning paypog'ini olasan va ko'tar olguningcha modda to'ldirasan. Keyin ozgina uchini chiqarasan, keyin esa oddiy moyga botirasizlarda, keyin uni otsang, u yopishib qoladi. Shuning uchun ham bu yopishqoq deb ataladi. Buni 1943-yildan boshlab tanklarga qarshi ishlatishgan. A boyagi odamning qo'lidagi C4 bombasi bemalol kichkina uyni portlata oladi. Yana bir qiziqarli fakt. Statistikalarga qaraganda 95% bankni o'maruvchilar yoki seyfni buzish uchun aynan C4 bombasidan foydalanadi. Shuning uchun bu to'g'ri. 4-chisi, hamma bombalarni zararsizlantirish uchun maxsus sim-kechkich kerak. Bu narsa Bond kinosidan keyin kelgan. Keyin boshqa kinolar. Yo'q, xudoyim, faqat yashilni tanlama. Xollagan tanla faqat yashil emas.
Akin kesbir oldu, yani bombani xavfsizlantirish uchun sim keskich sotib olish kerak edi. Va bundan keyin ko'pchilik bunga ishonadi. Okay, aytaylik jinni terrorist va sal ahmoqroq deylik, bomba ishlayotganda. Agarda bombani kimdir zararsizlantirmoqchi bo'lib qolsa-chi? Shuning uchun qizil va ko'k sim qo'yaman. Axir ism past-ku. Ay, yana o'lib qolmaslik uchun soat qo'yib qo'yaman. Qochishga ulgursin. Ha, yo'q. Yo'q bunaqa ahmoq. Afsuski. Ikkinchidan bombani har xil qilishadi. Uchinchidan esa bombani xavfsizlantirish uchun himoya kiyimi bilan borishadi. A, shunchaki harbiy kiyimda emas. Kimdir bilmagan bo'lsa, Kesgodagi bomba C4. Aha, tushundinglar-a? Shuning uchun kino ko'rayotganda, ko'kni, yo'q, bu shunchaki o'ylab topilgan. Bu yolg'on. 5-inchisi pulemyot qancha kerak bo'lsa shuncha otadi. Boshidan Arnold Schwarzeneggerga rahmat aytamiz. One long angry line later. 24 hours later. Sizlar tushunishlar uchun hali u yana 5 minut otadi. O'qlamasdan. Boshqa kinolarda ham shunaqa. Jin ursin, hamma kinolarda shu ahvol. Xo'p, mayli endi kinolarda qiziqarliroq va chiroyliroq chiqish uchun qilishadi. Lekin o'yinlarda-chi, agarda pulimni topib olsangiz, tamom, sizni yengib bo'lmaydi. Faqat Battlefield 1. Balki azgina realizm qo'sharmiz. Sal pulemyot qizisin. Hayotda esa pulemyotni o'qi tugagandan keyin uni sovish uchun otmaslik kerak. Va erimasligi uchun ham. To'g'ri eshitdingiz. Erimasligi uchun. Minigun haqida umuman gapirmayman. Minutiga 3000 dan boshlab 6000 gacha o'qotadi va juda tez qiziydi. Juda. Do'stlar, shu bilan videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Oxirgacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. O'ylaymanki, odatiy tuchmal videomiz sizga yoqdi. Agarda katta YouTube oilamizga qo'shilmagan bo'lsangiz, bizni g'ayritabiiy oilamizga qo'shiling. Keyingi videoni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Aslo afsuslanmaysiz. Sizlar bilan har doimgidek White Pub Jam kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.